Qo'y bolam, siqilaverma. Shu uyni sotsang, seni Turkiyaga olib borib o'zim davolattirib kelaman. Ko'rmagandek bo'lib ketasan. Yo, mayli-ku, ada bozorga borib sotiladi-ku, uy podyezdda ham sotamizmi? Asqoti uy ko'radigan qoramiz ichida bolam. Assalomu alaykum. Uyni ish bilagan kechki bozorda odam. Do'ding bolta bozorda gullab chiqqandir. Nasandan ancha yoshman, katta daftar. Uy egasi kim o'zi? Kim bilan gaplashish kerak, boboy? Aka, asabiylashmang, biz urushgani kelmaganmiz. O'zi ertalab choy ichmaganman. To'g'rimi? O'zi bolamni ozgina do'xiyam yo'q, pabekka chiqib ketgan. Hop, uyini ish pulni olsa o'zi. Bolamni tutgan kasali bor. Operatsiyaga katta pul kerak. O'shanga davolatishga iltimos yordam beringlar, olib qolinglar qimmatroq qilib. 60 ming qimmat, 50 bo'lsa baraka. 55 bo'lsa ber bolam, qora itni davolatmasam kunimni ko'rsatadi. Keyin o'rtoq shu muhtojlardan foydalanmaylik. Bolangiz shifosini bersin dedi. 52500 baraka. Baraka. Sotildi unisini. Bolam, men Turkiyaga ketyapman. Borib doktorlar bilan gaplashib kelaman. Sen ungacha o'rtog'ingnikida turib turgin. Seni albatta davolaymiz. Ha, qora it, ibratli videolarni ustidan kulib o'zing uysiz qolib ketdingmi? Qanani? Blatnoyada. Hozir 1 minut. Alo, ada? Men ibratli bittasiga olib tepamda turibdi, ming'ir-sing'ir qilib. Analiz javobi nima bo'ldi? 3 odam bir podyezdda yotibman-ku. Bolam, qo'yaver ahamiyat berma. Ibratlarni o'zim chorasini ko'raman borib. Doktorlarga keladigan bo'lsa bolam, foydasi yo'q deyishyapti. O'tkazib yuboribsan. Harakatingni qilaver. Podyezda yashab turgan qora it bir oyda qaytaman. Voy, onasi.